Xonsaroy. Sifatli va hamyonbop xonadonlar. Savolim shundaki, ya'ni mantiq bilan fikrni yetkazib berishda emotsiya va ovozni o'rni qanchalik? Bo'lmasa bo'lmaydi ekan. Fikr yetkazib berishda ovozsiz endi qiyin. Yozish orqali yetkazib berishingiz ham mumkin. Lekin siz ovozni ishlatib yetkazib beraman desiz, tabiiyki ovoz o'rni muhim. Biz buni qanchadan beri gaplashyapmiz. Ikkinchisi nima dedingiz? Emotsiya. Emotsiya qachon bo'ladi? Masalan deylik, Gamletda, Shakespeare'ning Gamletida, Romeo va Julietta. Julietta yolg'onda ham zaharlanadi. Hammani o'ldi deb ishontirish uchun va nimaga? Romeoga ikkita xabar ketadi. Bitta xabar deylik, Julietta'ni yolg'onda ham zaharlangani haqidagi xabarni Shakespeare olib ketayotgan odamni asarni o'qigan bo'lsangiz, eshakka mindiradi. Rost xabarni olib ketayotgan odam eshakda yo'lga chiqdi. Oradan ozgina payt o'tgandan keyin Julietta'ni o'lganligi haqidagi yolg'on xabarni olib ketayotgan Romeoga olib ketayotgan odam nimada yo'lga chiqadi? Otda yo'lga chiqadi. Haqiqat eshakda yo'lga chiqdi, yolg'on otda yo'lga chiqdi. Biz voqea shundayligini bilamiz. Shakespeare nega shunday qildi? Buni Shakespeare yozgan. Buni o'ylab qildimi? Yolg'on xabarni otda yo'lga chiqardi, tezroq yetib boradi. Yolg'on rostdan. Rost eshakda yo'lga chiqdi, sekinroq yetib boradi. Har doim shundaydir. Bu yerda his qayerda? His qayerda? Mana shu yerda hisni qayerdan qidiramiz? Tafovutdan. Eshak va ot o'rtasidagi tafovutda his bordir. Bizni ham ichimizdagi, atrofimizdagi bizga yoqayotgan va yoqmayotgan, to'g'ri va noto'g'ri, adolatli va adolatsiz narsalar o'rtasidagi bizdagi holatda tug'yon bordir. Bu tug'yon hisdir. Gapirarkanmiz, bizni boya Nodir akaga aytganim, durust bo'lishimiz bizdagi u hislarni qaysi tomonga moyilligiga bog'liq. Agar men o'sha yerda bilmadim, adolatsizlikni normal qabul qiladigan biri bo'lsam, bir nodurustlikni qabul qila oladigan darajada biz vijdonsiz biri bo'ladigan bo'lsam, meni hislarim bilan va bir yomonni hislarini o'rtasida farq yo'qdir. Bu hisdan ko'ra ko'proq hirsdir. Ya'ni u yerda meni qoniqtirgan, menga yoqayotgan, meni jazbaga solayotgan bir yomonlik bordir. Va men uni qabul qilayotganman, qabul qilish qo'limdan kelyapti ekan. Demak, meni ichimda bordir u yomonlik. Tushuntira oldimmi? O'shaning uchun hislar biz uchun juda muhim va ular bizni kimligimizni nima qiladi? Masalan, deylik, aldanishni istaydigan odamlar bor desam, hayotda aldanishni, xiyonatga uchrashni istaydigan odamlar bor. Ularga ziyon berilishini, ularga qanchalik og'ir bo'lsa, shuncha mazza qilib kutadigan kasallar bor bu dunyoda. Ular buni men o'ylab topayotganim yo'q, bunday nimalar bor. Men o'tgan nimada ham bir nimani aytayapman, shuni topa olmayapman o'zbekchasini. O'zimcha nom qo'yyapman. Unday qo'ysam bir qismi nima bo'lmasa, masalan, ruslarda bor sindrom vigorania, ya'ni tükanmishlik sindromi deydi turklar. Yonib kul, adoyi tamom bo'lish sindromi bo'ladi. Bu depressiyaning eng yomon holatidir. Biz uni bitish deyapmiz, lekin bitishni o'zi yetmayapti-da. Bittim degan turklarda bor. Turklar uni bittim dedi deganda u tükanmishlik, ya'ni tugash kuyib kul bo'lish sindromiga yaqin, lekin biz uni ishlata olmayapmiz. Ya'ni unday holatdagi odamlarda
Mesela istirobni nima dedik? İstirobni tuzalmaydigan nima bo'ladi dedik? Alam bo'ladi dedik. Alam istirobni tuzalmaydigan versiyasi. Tuzatish imkoniyati yo'q. Alamim tarqadi deyolmaydi. Alami bor odamda alami bordir. U o'lsa undan qutiladi, boshqa qutilmaydi. Chunki alamni paydo qilgan narsa vaqt o'tib ketgandir. Uni tuzatish davri tugagandir. O'shaning uchun u alam. Bo'lmasa istirob, og'riq, dard, balo, har xil yo'li bor. Lekin uni tuzalmaydigan versiyasi alamdir. Xuddi shunday tükanmışlık, выгорание, sindrom выгорания, tükanmışlık sindromu bu depresiyani tuzalmaydigan holatidir. Xuddi shunday hissdagi ayrim kasalliklar borki, u tuzalmasdir. Bunaqa kasallar, kasalliklar afsuski juda ham ko'p. O'shaning uchun diqqatli bo'lamiz hislarimizga.